Xalqimizda düşman dost orasidan chiqadi degan gap bor. Bu har kimni ham dost sanab, unga siringni berib yurma. Oldin uni obdon sina, keyin sirdosh bo'l. Yo'ldosh bo'l degani. Aks holda senga qalbaki dost tutinib yurgan düşman siringni, zaif tomoningni bilib olgach, kuningni ko'rsatadi. Uradi, so'kadi. Mol-u dunyoingga, nomusu oringga, hatto joningga tajovuz qiladi. Andijon viloyatining Marhamat tumanida sodir bo'lgan qotillik jinoyati yuqoridagi fikrimizning yaqqol tasdig'idir. Beshinchi aprel kuni kechki payt Marhamat tuman ichki ishlar bo'limiga Turon mahallasida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan Nilufar Aralovaning bedarak yo'qolgani haqida murojaat kelib tushadi. Shundan so'ng huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar Nilufar Aralovani borishi mumkin bo'lgan manzillarni, yaqin qarindoshlarini birma-bir so'rab surishtirdi. Qo'l telefoniga qilingan qo'ng'iroqlar esa javobsiz qolaverdi. Qovatopam telefon qildim, biroq dedi, Nilufar haliyam kelgani yo'q. Biz bu paytda Shirmon buloqda xizmat bilan boruvdik. Opasi telefon qilib, uje namoshon bo'lganda uyga kelardi har doim. Kelmadi, telefonlari o'chiq. Telefon o'chirildi, men ham kursda edim. Keyin men darhol yetib kelib, ichki ishlarga ariza berdik. Shunaqa yo'q, yo'qoldi degan nimada. Ichki ishlar xodimlari shu kuniyoq qidirishdi. Bu xabar asosida olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Nilufar Aralovaning jinoyat qurboni bo'lganligi aniqlanib, ushbu holat yuzasidan Marhamat tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Dastlab tergov guruhi bedarak yo'qolgan Nilufar Aralovaning shaxsini o'rganishdan boshladi. Ma'lum bo'lishicha Nilufar Aralova bir necha yillardan buyon Marhamat bozorida tilla taqinchoqlar savdosi bilan shug'ullanib kelgan. 2 nafar farzandi bor. Nilufar bozordagi tilla biznesi orqasidan yaxshi kiyinib, yaxshi yashab kelayotgan ayol bo'lgan. Yaqinlari, do'stlari, qarindoshlarining aytishicha, Nilufar Aralova ochiq ko'ngilli ayol bo'lgan. Qizim universitet bitirgan edi, ham arabchani o'qirdi, ham rus maktabda o'qigan edi. Svilizovani qizidi. Tilla purushlarga tilla beradi. Ular sotib turib, chiqqan foydasidan bunga 5-10 so'm beradi. O'zi sotadi. Ashlarni ashat tabarot qilardi, xolos bozorga chiqmasdi. Ko'rga hassa deb bilinib turibdi. Bu qizning qo'lidagi pulni shu tillalarni olish bo'lgan maqsad. Bu narsa uyushtirilgan. Necha kunlar poylangan sababi ilgari ham juni chaqirilgan bu uyga. Yetib borayotganda ostonadan kirayotganda xo'jayini telefon qilib olib, ishim bor qattasiz deganda mana shu Oyisha xonimning uyiga kelgandim, hozir boraman deganda shu kuni o'lim bo'lmagan. Sababi Nilufarni qatga kelganini bilishgan ular. Endi eri izlab keladi deb shu kuni shu ishni qilishmagan. 3 kunlar avvalda bir marta chaqirishgan. Yetib borayotganda eri bilan telefonda gaplashgan. Men mana shu keldim, ishim bilan hozir boraman dadasi degandan keyin bu ish orqaga surilgan. Bugun bilib qoldim. Qiziq er ekan. Ikkinchi safarda shu ish bo'ldi. Beda maqsad bu qizning pullarini qo'lga kiritish, tillalarini qo'lga olish, shu boylik uchun qasddan qilindi bu narsa. Ma'lum bo'lishicha Nilufar Aralova bir necha kundan beri opa-singil Ataxanovalar bilan yurganini ko'rganlar bor. Shundan so'ng opa-singil Marg'uba va Oyshabonu Ataxanovalar tergovga jalb qilinib, ularning shaxsini o'rganilganda opa-singillar ham Marhamat bozorida ul-bul sotib yurishi ma'lum bo'ldi. Ammo ular 5-aprel kuni soat 11:00 Nilufar Aralova Oyshabonuning uyiga kelib ketganini tan olyapti-yu, tilla taqinchoqlarni sotish bahonasida Marhamat bozoriga shoshib chiqib ketdi deb ko'rsatma beryapti. Shu joyda musichaday beozor opa-singil Ataxanovalar tergovni chalg'itib yuboradi. Ular boshlanishiga haqiqatdan ham Aralova Nilufar, ya'ni 5-aprel kuni soat 11:00 chamasi ularning uyiga kelganligini ma'lum qildi. Lekin undan keyin uni chiqib ketganligini va qayerga ketganligini bilmasliklarini ma'lum qilishdi. Endi bu holat bizda shubha uyg'otdi.
xodimlarimiz tomonidan o'tkazilgan surishtiruv tezkor harakatlari davomida aniqlandiki, 3 kunning o'zida Aralova Nilufarga nisbatan Atahanova Marg'uba hamda uning singlisi Atahanova Oysha tomonidan qotillik jinoyati sodir qilinganligi, ular o'sha Aralovani jasadini jinoyatlarini yashirish maqsadida o'zlarini yashab kelgan ota eshigi, ya'ni Andijon tumanida joylashgan uyiga jasadni olib tashlab kelganlik holatlari aniqlandi. Bu holatlar tergov harakatlari davomida, o'tkazilgan tezkor harakatlari davomida aniqlangan ashyoviy dalillar, guvohlarning ko'rsatmalaridan to'liq o'zini isbotini topdi. Tergovdan ma'lum bo'lishicha, opa-singil Otaxonovalar bo'ynida, quloqida doimo tilla taqinchoqlar, qo'lida esa qimmatbaho uyali aloqa telefoni va sumkasi to'la tilla buyumlar olib yuradigan Nilufar Aralovaning mol-mulkini qo'lga kiritib, tezda boyib ketish mumkinligini o'ylab, jinoiy reja tuzadi. Nilufar Aralovaga tinimsiz telefon qo'ng'iroqlar qilib, 5 aprel kuni Oysha Bonu Otaxonovaning Guliston mahallasidagi Beruniy ko'chasi 40 uyning 17 xonadoniga chaqiradi. Otaxonova Oysha Bonu Sobirjon qizi hamda Otaxonova Marg'uba Sobirovnalar Aralova Nilufardan yuzaga kelgan qarzdorligidan qutulish maqsadida hamda uning tilla taqinchoqlariga moddiy qimmatliklarga ega bo'lish maqsadida uni o'ldirish jinoiy rejasini tuzishib 2019 yil 5 aprel kuni Otaxonova Oysha Bonu yashaydigan xonadonga Aralova Nilufarni chaqirishib yuzaga kelgan qarzdorligini to'lash imkoniyati yo'qligini bildirgan vaqtda o'rtada yuzaga kelgan janjaldan foydalanib Aralova Nilufar Rasulovnani xonadonda bo'lgan pishiq g'ishini bo'lagi bilan bosh qismiga Otaxonova Oysha Bonu tomonidan bir necha marotaba urib tan jarohati yetkazib o'limiga sabab bo'luvchi og'ir tan jarohatini yetkazishgan. Shundan so'ng Otaxonova Oysha Bonu hamda Otaxonova Marg'uba opa-singillar Aralova Nilufarni yonida bo'lgan tilla taqinchoqlarni ko'rib ularni olish va birdaniga boyib ketish maqsadida mazkur tilla taqinchoqlarni olib Otaxonova Marg'uba hamda Otaxonova Oysha Bonular ko'rpaga o'ralgan og'ir yukni Nexia rusumli avtomashinaning yukxonasiga joylab olib ketishganligi haqida ma'lumot kelib tushdi. Shundan so'ng tergovga qayta jalb qilingan Otaxonova Oysha hamda Otaxonova Marg'ubalar sodir etgan jinoyatlarni tan olib, Andijon tumani Oqyo'l mahalla fuqarolar yig'ini Istiqlol ko'chasi 38 xonadonga borib, hodisa joyi ko'zdan kechirilganda, haqiqatda Aralova Nilufar Abdurasulovnaning murdasi ko'rpaga o'ralgan holatda yashirib qo'yganligi ma'lum bo'ladi. Qilg'ilikni qilib qo'ygan opa-singil Otaxonovalar Nilufar Aralovaning sumkasidagi tilla taqinchoqlarni ko'rib, aqli shoshib qoladi. Ammo marhuma Nilufarning murdasini nima qilish kerak? Qanday qilib yo'qotish kerak? Murdani Oysha Bonu Otaxonovaning uyi oldidan oqib o'tuvchi Katta Farg'ona kanaliga tashlab yuboraylik desa, bahor oylarida suv sayoz oqadi. Hovliga ko'maylik desa, do'mchilik, hovlining o'zi yo'q. Ha, oxirini o'ylamay qilingan ish opa-singillarga rosa tashvish keltiradi. Shundagida olib chiqayotganda marka kelib, umuman qimillata olmadim, men ko'tara olmadim. Mashinaga kelganda, endi surib-surib turib, marka olib chiqdik. Endi u pilyampadan 3-4 ta tushgandan keyin men umuman qimillata olmadim, o'zim og'rib qoldim, opa ko'tara olmadim dedim. Rayonani ko'tarib oldim. Endi shopir tog'a bunday mashinani ashi bagaj soladigan joyga bunday kelib turib, ashi yerdan olib, yetgacha zo'r qilib kimdir siljitib qo'ydik. Mashinaga shopirni yuklab Otaxonova Marg'uba Sobirovnalarga nisbatan bo'lgan jinoyat ishida ularning aybi, guvohlarning ko'rgazmalari, yuzlashtirish bayonnomalari, jinoyat ishi bo'yicha tayyorlangan ekspertiza xulosalari bilan hamda jinoyat ishidagi boshqa dalillar bilan o'z isbotini topganligi munosabati bilan ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi IP bandlari hamda 164-modda 3-qismi bilan ayb e'lon qilinib, ularga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi sud muhokamasiga yuborilgan. Ha,
Xalqimizda qing'ir ishning qiyig'i bor degan gap bor. Arzimagan mol-mulkni deb qo'lini qonga botirgan opa-singil Oysha Bonu va Marg'uba Otaxonovalarning qiyig'i chiqdi. Mo'jazgina marhamat qo'rg'onida sodir bo'lgan qotillik jinoyati shu tariqa ochildi. Bir pasta boyib ketishni o'ylagan opa-singillar bor yo'g'i bir kun tillalarga ko'milib yashadi. Ularning Nilufar Aralovani urib, do'pposlab va bo'g'ib o'ldirgani rad etib bo'lmas dalillar bilan o'z tasdig'ini topdi. Keyingi yillarda birorta huquqbuzarlik holati aniqlanmagan namunali mahalla bir pasta yer parchin bo'ldi qoldi. Aprel oyini 1-2 chislarida biz profilaktik inspektor bilan birgalikda xuddi o'sha voqea sodir etilgan domni oldida fuqarolarning o'rtasida yig'ilish o'tkazganmiz. Ash jinoyatni emin-a shu oldini olish to'g'risida. Biz bilmaganmiz endi shu tadbirdan keyin ham shunaqangi voqea bo'lishini. U qizdan kutmagandim men birinchidan. Yosh, oila o'zi ham yosh, qo'jayini ham yosh. Qaynasi o'zi ham yosh. Meni ashu domga biriktirilgan dankomim bo'ladi. Uchastka nazor bilan birgalikda doimiy nazoratdamiz hatto. Fuqarolar bilan tushuntirish ishlari olib boryapmiz. Buni o'rganib chiqqanda asosiy sababi shu kelinimiz Oysha Bonu, opasi Marg'uba bilan ikkalasi o'sha Aral va Nilufardan ko'p miqdorda moddiy talab borliklarini olib, o'z vaqtida qaytarib bermaganligi. Bu narsalarni turmush o'rtog'i Mirziyoga hamda qaynonasi Nasima opalarga xabar bermagan. Shu yolg'on ketidan yolg'onda oqibatidan shu o'tkir jinoyat sodir bo'lgan. Shunga o'xshagan jinoyatlar sodir etilmasin oldini olish uchun mahalla bilan hamkorlikda har bitta xonadan kirilib, ularni turmush sharoitini o'rganib, oila sharoitini o'rganib, muqaddam sudlanganlar, toifalangan shaxslar har bittasi bilan gaplashib, jinoyat sodir etilmasligiga oldini olish borasida profilaktik ishlar olib boryapmiz. Shu joyda Marhamat qo'rg'oni yaqinida joylashgan Guliston mahalla faollarining ham bir qadar aybi bor. Endigina atak-chechak qilib oyoqqa turayotgan oilaning yosh kelinchagi Oysha Bonu Otaxonovaning bozorchi ayolga aylanib ketib, yillab noqonuniy ravishda ro'yxatdan o'tmay, tilla taqinchoqlar bilan savdo-sotiq qilib yurgan ayollarning shaxsi bilan hech kim qiziqmagan. Ha, qayerdagi loqaydlik, beparvolik, o'z ishiga sovuqqonlik bilan yondoshilgan joyda jinoyat va xiyonat ko'payib ketaveradi. Mazkur jinoyat ishi jarayonida ishdagi mavjud dalillar, ya'ni aybini isbotlovchi hamda boshqa guvohlarni so'roq qilish jarayonida yuqoridagi jinoyat sodir etgan Otaxonova, ya'ni Oysha Bonu hamda Otaxonova marhubalarda aybi isbotlandi, topildi va ularga nisbatan jazo tayinlashdi. Oysha Bonuni muqaddam sudlanmaganligini, uni homilador ekanligini, jazo muqarrar, ya'ni homilador bo'lsa ham, ya'ni shu jinoyat kodeksining 50-moddasi talabi asosida sudlanuvchilarga nisbatan jazo tayinlandi. Ya'ni tayinlangan jazo Oysha Bonu jinoyat kodeksi 97-moddasi 2-IP bandari 169-moddasi 2-V bandi bilan 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasida jazo tayinlandi. Uning opasi Otaxonova Marg'uba nisbatan yuqoridagi moddalar bilan aybli deb topilib, unga ham jinoyat kodeksining 50-moddasi talabi asosida, ya'ni 11 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazo tayinlandi. Xalqimizda yomonga yondossang balosi, qozonga yaqin yursang qarosi yuqar degan gap bor. Bu yomonlar seni yo'ldan adashtiradi, halokatga yetaklaydi deganidir. Hissadan hissa shul kim? Yomonga yo'ldosh, hamtovoqlik oqibatida Nilufar Aralova qotillik qurboni bo'ldi. Afsus, ming afsus. Shu joyda jinoyatning issiq izidan ochilishida tezkorlik bilan harakat qilgan Marhamat tuman ichki ishlar bo'limi va tuman prokuraturasi xodimlari ishini e'tirof etsak adolatdan bo'ladi. Negaki tezkorlik bilan qilingan harakatlar natijasida qotil opa-singillar shu kunning o'zidayoq ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Ha, kimki qonunlarimizga chap berib, ko'nglini shaytoniy hislar egallab, jinoyat ko'chasiga kirsa, albatta jazosini oladi. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.